Bonus mana. Tualet ko'ryapsiz. Итальянский qilib beribdilar. Xo'p, 15 sotik tayyor joyimiz sotuvda. Bu tomoni ham mahalla, narigi tomoni ham mahalla. Uyimiz ko'ryapsizlar, общий rosa zo'r, quruvchilarga ham. Farg'ona shahar tekstilda скорый помощь ni oldida ekan, bu yerda gaz, suv, свет, kanalizatsiya zo'r ekan. 120 ming baho aytyapmiz. Sotigini ham нормальный aytilyapti, tushib beriladi. Bu yerda bitta odam olishi manimcha qiyin, sababi ko'rsatayim mana uyni kattaligini, juda ham katta, 15 sotik joyda bu. Shaharda markazi. Farg'ona shahar tekstilni oldidan mana shunaqa chiroyli joy so'raganlarga jo'natib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Basseynlari ham yo'q bor ekan. Просто так telefon qilsalar ham baraka qilib yuboramiz. Uyni o'zimizni bolalar olib kelib ko'rsatadi. Bemalol dokumentiga hamma yo'g'iga javob qilamiz. Bu yerda 2 sotik uyimiz, 2 sotikda turibdi, 4 xona uy bor. Mana gazni учётчик i. Mana gaz bor, nima bo'lsa. Hamma yo'q borda, чтобы shunday kelasiz, yashaysiz. Bu tomoni ham mahalla, mana bu tomoni ham mahalla. To'g'rab chiroyli qilib haytak uy qursangiz ham 5 ta, 6 ta plan zo'r tushaveradi. Sababi katta joy, asfalt bo'lgan ko'cha, maytlar ko'chalar juda ham keng. Farg'ona shahar tekstilda скорый помощь oldidan so'raganlarga 120 ming aytyapmiz, pastki raqamlar barakaga.